era só agora carceira branca já tipo aí, né? Oy. Şu rakosa kızım sanatoriyamızga kelganda nasilkada olib kelishgan. Nasilkada. Qarang, hozir yoqasan bo'lib qoldi. Men boyaga gapni uzr so'ramoqchiman. Boyaga gap uchun boya erkak, ayol, xotin, qiz o'rtog'i unaqasi yo'q. Men shuning uchun uzr so'ramoqchiman. Isbotlab beraman. Sanatoriyada ikkita erkak yo'q, bitta erkak bilan bitta ayol uchrashib qolishdi. Bu bo'lgan voqea. Erkak ham oilasi yo'q, ayolni ham oilasi yo'q. Endi bir-birlariga ma'qul bo'lgan shekilli edi, yoqishgan shekilli. Erkak birinchi kuni unda qipti, ikkinchi kuni qo'lidan ushlabdi, uchinchi kuni bilagidan ushlabdi, to'rtinchi kuni yelkasidan ushlab kuzatgan ekan haligi xotin ham. Men uch oyga kelmaganman, ikki haftaga kelganman debdi. Marhamat, sanatoriyamizni ish faoliyatini boshlaymiz. Hozir birinchi bo'lib mana sanatoriyamiz ikkinchi mavsumda ishlayapti hozir. Yo'q, ikkinchi mavsum emas. 29-da ochilgan bo'lsak, bugun mana 4-chi mavsumda ish boshlandi. Shu ilgarigi mavsumda ham, ikkinchi mavsumda ham kelgan dam oluvchimiz borlar, Farg'ona vodiysidan Valiyaxon kelganlar. Shu kishini kutib olamiz. Marhamat, Valiyaxon. Siz kim maqomati zibo shu davrada bittagina panohida asrasin xudo sizda kasi bittagina siz kim maqomati shamsho shu davrada bittagina ayoldan turgan odamzod yashay. Bo'ldi. Tugadi. Valiyaxon. Voy ha. Assalomu alaykum, keling. Lekin meni energiyam tugamoqda. Energiyalaringizdan. Nimamdan? Batareyalaringizdan. Voy, meni batareyam ancha-muncha o'tirmaydi. Biz sanatoriyamizga kelib juda yaxshi zaryadlar olibsiz-da, a? Voy, sizni sanatoriyangizga bir kelsa odam uchoq o'tira olmay qolar ekan. Nega? Voy, sog'lam dikkilab yuraverar ekan-da. Ha, shunaqa deng, muxlislaringizga. Bizni sanatoriyamiz haqida o'z fikrlaringizni ayting, mana biz san'at bilan davolaymiz. Ey, o'tiringlar sizlar, ey. Endi. Voy, hozir o'tirib olishadi, o'tiringlar. Ana, ular ham mana joyini topib, ana qarang, taqdiriga tan berib, o'ziga dam beryapti. Bular ham bizni davolanuvchilarimiz. Endi kechroq kelib eshitishmay qoldi. Bular ham o'shaligi yotga qatlab kelishdi hozir o'tirib. A? Hali yot mulojat nima? Mujola mulojama. Nima? Nima? Muomalasi. Yo'q, eshitdim-a? Nima? Ha, moliyachasi. Voy, moliyacha? Ha, mulojasi. E, mashi yotiz yoqmadi menga. Men ham borodim, siz yotga cho'miltirish kerak edi. Balkim organizmingizga yot talab qilib qolgandir-da balkim. Kasalim ko'p ekan to. Bizni sanatoriyamizda dam olib, mana ikkinchi mavsumga kelishingiz. Voy, yomon bo'lmadi kelganimga. Yaxshi bo'ldi. Boshqa ko'rmasak kerak deb o'ylovdik. Qarang, yana keldingiz. Lekin mana shu gapni yaxshi gapirma dedi. Qaysi gapni? Mana boshqa ko'rmasak kerak deb yomon gapirib qo'ydi. Yo'q, men siz sog'ayib ketdingiz. Odamni ko'ngliga ham tegadi deysiz-a? Men sizni ko'ngingizga tegadi deb o'ylaganim yo'q. Men endi siz sog'ayib ketganingizdan keyin boshqa uchrashmaymiz deb o'ylagan ma'noda. 8000. Xo'p. Ashnadim meni. Xo'p. Siz kim deb o'ylayapsiz meni, Mirzajon? Men xani xuno odam emasman, aytib qo'yay. Qanaqa? Xani xuno odam emasman. Xani xuno odam emassiz. U qanaqa odam u?
Bu degani ancha muncha odam emasman men ham. Aa, shunaqa deb. Rostda. Shunaqa demaysizmi? Qanaq odamsiz? E, meniki dadamchi vaqtidachi mash Toshkentni so'ragan aytib qo'ya qolay. Mash Toshkentni so'ragan meni dadam. Yo'q. Nima deb so'raganlar? Ohangaron dadashib qolganda mashinadan tushib Toshkent qatta deb so'ragan. Qo'rqitib yubordim-a? Qo'rqitib yubordim. Qo'rqib ketdingiz, a? Qo'rqib ketdim. Voy tuba. Jitcha narsagan qo'qiradim odam. Bobomni gapirmasam bo'lar ekan. Qalay ahvolatingiz, Valiyaxon? Voy yaxshi, rahmat. Siz ham yaxshimisiz, o'zingiz yaxshimisiz, voy biram. Baraka toping. Yomon odamlarga omochi sizchi bilasizmi? Mana chin dildan xizmat qilasiz-da. Men qarang, tillab ham ketibsiz-da, mana shu o'zim nima qilib qo'y. Voy ha? Odamlarga ham hayronsam-da. Shu ro'molim chiqib ketadigan bo'pti. Boshingiz omon bo'lsin. Rahmat, rahmat. Qalay ahvolingiz? Voy, men ahvolim yaxshi. Bizim moliyachilarimiz yoqdi. Voy, rahmat, yoqdi, yoqdi sizning moliyachilaringiz bilan yoqyapti. Ana men mana gajaylarim xalaq termayaptimi sizga? Yo'q, yo'q, xalaq qilmayman. Hozir yo'lda kelyapsam, ikkita shopirga xalaq derdi. Bir-bir bilan urilib ketdi mashina. Voy. Men desam, ana gajagizga qarab kelib urildi, bir yorib tushdi. Ko'zingga qarab yurib, bilot. Hamma ertaklar mana shunaqa ko'chada ayollar tut qaraveradi, qaram. Svetoporga qara. A svetoporda ham bizdagi rang bor-da. Tuba qippane. Lekin siz bir o'zingizga bir e'tibor berasizmi siz? Siz ham mana shu yildan yilga yilga yasharib ketyapsiz, bilyapsiz mana shuni. Boshlarmi? Mana qarang, mana kiyinishlaringizni qarang, mana tupliklarni qatlardan topib oldi de. Ancha muncha topolmayapti. Mana ko'ylaklaringizni qarang. Endi yo'l-yo'llarini qarang. Tog'larga oboradi yo'l-yo'llari. Tuba, mana kostyumlaringiz yo'q deb bilaman. Voy, mana kostyumingizni kataylarda ancha-muncha ayol adashib qoladi. Ana, es, mandan emas, o'zingizdan gapiring. Voy, o'zimdan. O'zingiz ahvolingiz qanday? Voy, yaxshi, o'zim ahvolim. Mashinaga kelib maza qildim. Mana sanatoriyingizni qarang, odamni bahri dil ochiladi. Mana voy, tayyorlab qo'ying o'zingizni rasmingizni qarang endi. Mana tayyorlab qo'yganingizni qarang, mashin rassomlaringizga ham qoyil qoldim. Haligi tong otarib degani chizibdi. Ha, familiyasi shunaqa, tong otarib. Tuba, hozir ko'rishdim, siz mana shu ishlarni qildingizmi? Ha, dedi. Tong otarib Bahodir deydi, yana nimalarga qodir dedim. Nimalarga qodirsam, shogirdlar tayyorlashga qodirman deydi. Voy, yana qanaqa shogirdlaringiz bor desam, kun botarib dedi. Yana bormi desam, jim yotarib ham bor dedi. Shunaqa. Hazil kashsiz. Voy, men mashinaga kelganimdan beri odam o'zimga o'zim deb boshqacha bir qaraydigan bo'lar ekan. San'at bilan davolab yaxshi ish qilyapsiz. Yoqdimi? Mashinadan ketganimdan beri mashinaga tortaveradi. Kegim kelaveradi, kegim kelaveradi. Yoqdimi? Ha, voy, o'tgan safar hali muolajalaringizni qarang. Gapiring, bularga gapiring. Gapirib beray, sizlar ham kelinglar. Rosta. Voy, ha? Ano rasm chizdi qarang. Oma meni. E nima chi mashib ano sana dorilarni olib tashab yaxshi qilibsiz-da. Ha. Dorilarni hammasini olib tashab yaxshi qilibsiz. Dorilarni o'rniga san'at bilan davolaganingizga menchi 5 6 7 17 ketdim. Aylandingizda. Voy mashchi ano hali kapinnisani o'rniga o'tgan safar kapinnisa bor osma ukur ashini o'rniga handelaydi yozib berdingiz bir ham maza qildim bir ham ichlarim yumshab voy bir ko'nglim yumshab qoldi yaxshida voy ano xat desa men xafa bo'lib qolaverardim xat xafa erimga o'zimcha tumtayib olardim ashi ham kasallik ekan to'g'ri to'g'ri ashi kasalligimga qahqahani yozib berib yaxshi qildingiz voy bir qahqaha otib kuladigan bo'lib qoldim. Ashu yozib berganingizdan beri qahqaha bilan yotib, qahqaha bilan turyapman. Kulib yuring.
Ancha mana qarang, sizda adrenalin paydo bo'pti, drive. Nimalar ular? Ko'rinishingiz. Nima? Yo'q, zavq, shavqlaringiz oshibdi demoqchiman. Ashna, ashna deb gapiring. Unaq adrenalin, ana adrenalin. Adrenalin. Hayotga zavq, shavq qilganga. Lekin mana shu prinsiplaringiz yo'qotdi menga. Yaxshida. Sizgacha endi massajni o'rniga Mama Siddiq Shiriyev bilan Xotamjon akani yozib qo'yib beramiz. Shularni askiyasini eshitsangiz biram savalashadi massaj qilganday. Omachi sizni yomon yolg'onchi ekansiz. Mammi? Yomon yolg'onchi ekansiz. Men sizni reseptingizni o'qidim, massajni o'zingiz yozib qo'yadingiz. Yo'g'e. Boshingiz sabab. Voy omachi, men o'zimni o'zim kelganim yo'q, bekka bir dardimni aytib ketay deb dardim yengillasin deb keldim men. Qanaqa dardingiz bor, Valiyaxon? Mani yerim yürüp ketdi. Sanatoriyaga birga kelganingizda, ha? Yo'q, men kelganimdan keyin yürüp ketdi. Mani yerim yürüp ketdi, yurak bag'rim kuyib ketdi. O'zim bilsam ko'rgan edi bu ovozda bo'lib ketdi. Hozir shunaqa bo'lib qoldi. Telefon, milipon, WhatsApp, WhatsApp, internet, shunaqa narsalar ko'p. Voy, uni yurganini qayerdan bilding, ding? Qayerdan bilding? Kes. Ammo yomon kuchlisiz, emasizga. Voy, qarang, bitta bo'g'im bilan joyimga sop qo'ydi-de. Ancham chatib plonni taqaray. Bilding deydi, ko'nglim xafa bo'lib turdi. Kes bilan qay. O'zi eriz nima qilardilar? Voy, meni erimmi, siniqchi edi. Mana shu singan chiqqanlarni solardi. O'zingiz nima ish qilardingiz? Men o'zim doya, akusher, doya. Eriz chiqqan singanlarni sosa, siz soganlarni chiqarar ekansiz-da. Nima? Hazillashdim-da endi. Yaxshi kelgan bo'lsangiz bo'ldi. Bo'lmasa qani, joylashing. Voy, men mana shu yerga kelib joylashdim, mana joylashib joylarim yoqdi. Men ham artist bo'lmoqchi bo'lganman yoshligimda-chi. Mashin uchun san'at bilan davolayapti deganiga keldim. Voy, men yoshligimdan beri bitta san'atkorni yomon yaxshi ko'raman. Aytingmi kim? Bobomurod Hamdamov. Voy, qarang, 75 dan o'tib ketsa ham bir tekis to'g'ri boryapti-a. Qo'shiqlarini eshitdinglarmi? Kim ekan u, kim ekan u? Ashminta. E o'zichi, Ozodbek Nazarbekov bilan bitta sinfda o'qiganman. Sinfdoshim bo'lgan, atrofingda aylanib turgan ashulasini menga aytgan. Voy. Alisher Fayz bilan bitta partada o'tirganman. Voy. Nuqul meni qoshimga qarab kulaverardi. Sinfda qop ketavergan ekansiz-da, agar ular bilan o'qigan bo'lsangiz. Eng qizig'i bor. Kelasi ko'mimiz Mahmud Namozovdi. Voy, u qayerli? O'zi qatli. Vodiylik emas. Vodiylik emasmi? Voy. Nimaga bo'lmasa biz bilan o'qigan. Voy, biz sinf rahbarimiz G'ulamjon Yoqubovdi. Ha, ana endi bildim siz nimaga sho'xligingizni. Nimaga shu G'ulamjon akani sho'x-sho'x ashulalariga o'ynagan ekansiz-da? Eshikni ochib dars boshlashdan oldimizga qarab, Dilorom dedi. Hammamiz malika bo'lardik, ular g'ulam bo'lardi. Ashnaqayi, keyin biz sinfimizga yana bitta yangi sinfdosh kelgan, men bilan o'tirganda, narigi maktabdan Zulayho Boyxonova kelgan. Chachi uzun edi, bosib yiqilib tushardi. Voy, asha Zulayho kelgandan keyin sinf rahbarimiz o'zgarib, Abduhoshim Ismoilov bo'ldi-da. Voy, necha soat dars o'tsa ham faqat g'ichchalar. Roz mazi san'atni ichiga ashyo olib kirgan biz. Nuqul men hali tayog'ini o'g'irlab qo'yardim. Salomat bo'ling. Qani kelib o'tiring-chi. Rahmat. Biz yana kelgan yangi mehmonlarimiz bor. O'shalarni ham taklif qilamiz. Qibray tumanidan, Baytqo'rg'on qishlog'idan Toyir aka kelganlar. Toyir aka, marhamat. Mirzabek, ko'rganimdan xursandman. Opamisiz? Rahmat. Ishlayaptimi? Qo'lingizni olib qo'yinglar. Rahmat, rahmat. Oynanib keting. Yaxshi yursizmi? Siz o'misiz? Rahmat, rahmat. Kechmisiz, ha Mirzabek? Rahmat. Mirzabek? Ho. Kelinmi?
Mo'yla o'yizga qarab gapiring. Kelinmi? Kelinni ammasi. Yo'g'i? Ehe. Yo'q, qiynal ketarkanman. Buna qarab gapirsan. Mayli, mayli. Gapiravering. Tuzomisiz, Mirzabek? Yaxshi yuribsizmi? O'zingiz qalaysiz? Rahmat. Yo, hammani yig'ib qo'yibsiz. Mana shu yerda gapim bor mana. Yaxshi keldinglarmi? Opamisizlar. Mana shu hamma yig'ilganidan foydalanib, mana gapim bor. Mana shu 11 dan keyin hamma kelsin, tushundinglarmi? Svetlarni o'chirib, ha. Chunki mana burcha qilmalaring. Burcha-burchada qitta-qitta qilmalaring. Tushundilaringmi? Jim turing, men gapirib olay gapimni. Chunki mahallaga dog' tushmasin deyman. Dog' deganki esimga tushdi, kecha mahallaga dog' tushdi. O'shanga hamma chiqsin. Hamma sotib olish shart. Ana yog'li joydagilar chiqmasin, ularga yog' emas, bet kerak. O'shanga jim turing. Keyin men o'zim mahallamizda 620 ta xonadon bor. Ulardan 3 tasi mehr muruvvatga muhtoj oilalar bor. Ular qilichlar, sarimsoq bilan miltiq boyiblar. Mutfoy bilan mana oilam. Ya, men xohlardimki, mana shu tinchlik odamlar bo'lsam Mirzabek. Xo'p. Kelgan ana soat 6 da osh ertaga. Otalikida o'zman tanidingizmi Mirzabek? Yaxshilab qarang Mirzabek, yaxshi tanidingizmi? Tanidim. 89-yil o'g'limiz sunnat to'yiga kelgansiz. Voy, rahmat. Bir oy o'tib nikoh to'yiga kelgansiz. Bitishiga to'y qilganmisizlar? Ha, uy bitishiga to'y qilganmiz. Siz noto'g'ri tushundingiz. Kichkina sunnat qilib, kattasini uylantirganman Mirzabek. To'g'ri tushundim. Baraka topib kelgan Mirzabek. Labbay. Ano suvdan 28250 so'm qarzingiz bor. Mana shuni borib to'lab qo'ying. Artistman deb mana qilmang, tushundingizmi? Ha, deng, ha deb turavering. Ha, yashang. Mana shu to'lab qo'ying, vaqtim. Xo'p. Vaqt, ya, bir minut qas. Yordalashib olaman. Ha, bir minut. Alo! Mashaqat edi olganingni qo'yib qo'yadi. Mirzabek? Skochlab qo'ysangiz bo'lar ekan ustidan. Ha? Laminatsiya qiling mana. Salomat bo'ling. Rahmat Mirzabek, sog' bo'ling. Rahmat, keling. Nari o'tib turing. Xo'p. Mirzabek, biroq bevamiz edi-ya. Mana sanitariyadagi bir bevalar bilan tanishtirib qo'ying. Xo'p, xo'p. Savob bo'ladi Mirzabek. Duo qilaman Mirzabek. Xo'p, xo'p. O'tiring, o'tiring, o'tiring. Mirzabek, to'xting, keyin bitta dardim bor mana. Nima? Mirzabek, qara, o'tirdim-a mana. Men nima qila olmayman. Ana oyog'ini chalishtirib, nima qila olmayman. Nimaga Mirzabek? Endi bundan buyog'iga yil o'tgan sari ancha ko'p ishlarni qila olmaysiz. Buyog'iga endi duo. Sekin qabristonga ketaveray. Ah, men duo, buyog'iga duo. Ana endi yana bir dam oluvchimizni taklif qilamiz. Bu kishi Buxorodan. Marhamat. Qani. Sanat, keling, keling, keling. Nima qildi? Burunda nafas olay, burunda. Xo'p. Burunda nafas olib, og'izda chiqaring. Hozir. Qanday? Burunda nafas olasiz, og'izda chiqarasiz. Og'izda, og'izda. Qattandir qo'yib yuboryapti-da, siz og'izda chiqaring. Ebe Mirzajon, onamni xijolat qilmay? Men xijolat qilyapkanim yo'q. Men boya abetga shashlik yegandi, o'shani hidi kelyapti. Yo'q. Hammasi joyida, xijolat bo'lmang. To'g'ri nafas oling deyapman, xolos. Qayerdan keldilar? Buxoroni qayeridansiz? Men G'ijduvondan Yulchixon opangiz bilaman. Ey, qadamlaringizga hasanat. Men o'zim Yulga tug'ilganman, o'shaning uchun Yulchixon qo'yganlar mani. Voy, voy, voy. Mani otam avtobusi bo'lganlar. Voy, voy. Ana shu ipodromdan chiqmagan odamni ham qo'lini qayirib olib chiqib G'ijduvonga olib borganlar. Onam pattachi bo'lganlar. Voy, voy. O'sha payt ikki qat bo'lganlar, men ana bu Jizzaxning yo'llari anamda uchqur bo'lganda. Ana shuna ana shuna tushganga men tug'ilgan. O'shaning uchun yo'l choqiganlar mana. Hozir Jizzax yo'llari tekis bo'lib ketdi.
G'ijduvondan mısınız? Ha, G'ijduvondan. G'ijduvonli şair Bahri aytgandek, bu kullarga yetkenler var, yetmeganlar var. Bahar fasliga yetkenler var, yetmeganlar var. Yetkazganiga şükür. Rahmat bacam, rahmat. Keling. Hali, al özü savdogarman bacam. Ha, savdogar. Ana şu ipodrom abi sahib bek baraka degan joylarga materialli metrini 8 mingdan olib g'ijduvonni bozorga olib bor, 6 ming sotamiz biza. Voy. Foyda yo'q u. Yo'q qanaqa? U qanaqasiga 8 mingdan olib bu yoqqa borib 6 mingdan sotasiz. 2 ming qop ketyapti, yo'l kira bor, keyin sotib olganingiz bor, charchaganingiz bor, yo'lda yurganingiz bor, o'tib ketgan avlod ajdodlaringiz haqini ham qo'yib sotmaysizmi? Ebi Mirzacan hiç kimge aitmeyesimi? Hiç kimge aitmeyeyim abi. Ana bu 10 metre materyali olasız ki. Ha. Anam ne tortsanız agar 15 metre bilet de. Haa. Ha, şuna en trikçilik de ebi indi. Haydi be kalipti. Bize yakınca 8. Mart'ka ayollarını beyramıga atıp hani ki yangı materyal çıkardık bize. Kanaka materyal. Ozodbek Nazarbekov degen materyal. Oy. Ştapıl. Bizi vaktimiz deyem bulardı. Vay. Bizi vaktimiz deyem bulardı. Ha, hani Ahıncan'ın oyluğuları bulardı. Ay bize çıkar ya uşağına. Vay aşna kami, ben cimini göz yaşlardan kiyken beni. Vay. Rasa yıkılırken ben kımmet kap koyup. O azot bir deyem materyal çıkardı ile. Bizi çıkar ya bize, kiyken bir materyal çıkar ya bize. Kelin kiysin, kaynana kuysin degan material chiqarganmiz. Hamma kelinni qasdi bor xotinlar qiziga olib bergan o'shanda. Ana Ozodbekni ham cho'zyapsizlarmi? U Ozodbekni oldin bir 30 kun cho'zdik, 30 metr. Hozir bir 16 metr cho'zyapmiz. 4 metrdan 20 metrgacha cho'zyapmiz hozir. Uzilib ketmasin, ehtiyot qilasizlar. Hay bo'ldi yo. Ana bir qiziq voqea bo'ldi Mirzajon. Ana shu Ozodbek Nazarbekov degan materialdan bozorga sotib yetiruvdim. Bir ayol keldilar. Ozodbek Nazarbekov degan material chiqibdi, bormi deydilar. Apajon, ana osib qo'yamiz. Ana shu Ozodbek Nazarbekov degan material bo'ladi dedim. Anamda ishlab ko'rib, "Ibi hay bu yubqa-ku. Astarlikka nima bor?" deydilar. Apajon, astarlikka ana Alisher Payz bor dedi. Yaxshi. Ikkalasi ustoz shogird-ku. Ha, yaxshi. Xo'sh, biznesinizi bildik, sağlığınız kalın. Ben sağlığım çatak bildim bacam. Ben bir yere gelişten oldum, şu gıcdıvanga ben operasyon bildim bacam. Ben olmuş diyor, kızga kirgen de ilk kat büyük kolum diye öyle oldum, appendis bir günü kem bana. Şuna hicalat bildim bacalan oldu ya. Ben ilk kat büyük kolum uyladım, appendis bir günü. Şimdi çaliz, çaliz var ne ki ha? Çalim yok da bir şuna hicalat bildim ben. Şimdi... Appendis bo'lgan ekanman. Appendis tipi. Ha, appendis bo'lgan ekanman. Shunday operatsiya qildilar, yomon qiynaldim lekin. Ana narkozlar tarqab shunday yutirsam, apajon uzr dedilar, gravvrach. Kechasini operatsiya qilgan joyimizga qaychi qolib ketdi, o'shani olamiz dedilar. Ibi bacham maslaga yangi qaychi olib beraman dedim. Ha. Tegmaylar qaychi shunday chiqib ketadi. Sam apajon bu chiqmaydi, qiynaydi, olamiz deydilar. Qaytarib olib kirib operatsiya qilib, ana berimi yirtib boshqa yerdan qaychini oldilar. Bu kunisiga endi o'zimga kelib yutirsam, apajon, sizni kecha qaychini olgan joyimizga bint qolib ketdinglar. Qaytarib olib kirib, ana berimi yirtib bintni oldilar. Bu kunisiga endi o'zimga kelib yutirdim. Apajon uzrda endi hamshiralar yoshlik qilibdi. Ana bu bintni olgan joyimizga paxta qolib ketdinglar. Maytdi ibi bacham san döktürmüsen kas sopmusan dedi. Ha ondan sonra ana birim gibi de zamek koyup koyunla dedim bunda. Bak hay. O bu nasıl kolup gitsin ana ne oçasıladı kolu yapıp koyasın bunda dedim. O da mı ne kıynamayla dedim Rızacı. Şimdi o zizem kayçıyla da kop işle gelsiz de. Mitlerle de tartıp. Ne tuhmat kımay. Mitlerle tartıp, pahtalarını atıp işle gelsiz de. Şunga şuna kadar dert çekkensiz. Bize latta bile işle gelsiz. Bu tirinin alakası yok mu ya? Tirinin alakası yok. Vay, hafı babay. Bana kepsiz sanatoryamızga yakışı bak getesiz. Bire kelip ben kıynarlım bacam. Ben keç kurum bana notorun içine kuyuverdiler bana. Qanaqa notorli chey. San'at bilan davolay ekansizlar, menga kechasi shu adashi ummon deganni qo'yib yubordilar. Voy, bu bachalarni shunday qiynalib kuchanib aytibdi. So'zini tushunolmay davlinanim ko'tarildi mana bacha.
Qon bosimingiz ko'tarildimi? Ko'tarildimi, dadam. Sizga biz endi munojat yo'lchiyvani qo'yib beramiz. Qon bosimingiz joyiga tushadi. Habil, yaxshi. Ko'k choyingni o'rniga shu davleniyani tushiradi munojatxon yo'lchiyvani ashulasini eshitsangiz, davleniyingiz joyiga keladi. Mirzajon, agar iloji bo'lsa ana bir sarbonni qo'yib beringlar. Sarbonni? Ha, bizani g'ijduvonga eng chiroyli bacha o'shada. Sarbon bo'ldi. Qizmi bu, kikmi bu deganmi? Ha, ebi, o'sha bizda qiz bola bilan kik farqiga bormagan, davleniyani farqiga boradimi? Hay, nima qilibdi? Qulog'im ham yaxshi eshitmayapti bacha. Ana Hojiboy akani qo'yib beramiz. Buxoro degan sari ochilib ketaveradi. Hay, bildi, bildi, ha, yaxshi. Endi Mirzajon, yana bir dardim bor bacham endi. Yana dardim. Ko'pchilikni oldiga aytish kerak bo'ladi, bilmanda. Qulog'imga aytingmi, hech kim eshitmaydi. Qulog'im eshitmaydi. Qulog'imga ayt. Bildi. Hay. Men qornimdan biladi-da. Boya sizni shashlik deb alladim lekin. Demak siz parxez taom yeyishingiz kerak. Parxez taom yeyishingiz kerak. Bizda kango degan saqichlar bor, xomiydan. Shu kango saqichini chaynasangiz huzur qilasiz. Habibi, xush kelibsiz. Qani o'tiringchi. Qani o'tiring. Yana bir kelik, kelik. Yana bir davolanuvchimiz kelganlar. U kishi havaskor shoir ekanlar. Shu kishini ham kutib olamiz. Marhamat, shoir zaman. Kelik, kelik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelik, qadamingizga hasanat. Tanimadingiz? Tanimadim grimda. Shoir. O'zbekistonning eng mashhur shoiri. Sog' bo'ling. Ismlari? Botir Qayum. Botir Qayum? Qanaqasi endi Botir Qayum? Botir Ergashib degan shoirni eshitganmisiz? Eshitganman. Shunda Botir olganmiz. Ahad Qayumdan Qayum olganmiz. Ha, o'zi asl ismingiz nima? Bobur Bobomurod. Men shunaqa she'rlar yozaman. Mashhur san'atkorlarni, mashhur qo'shig'idagi eng mashhur so'zlarni men yozaman. Siz yozganmisiz? Qaysi birlarini? Aha. Aylana qasin tog'asi. Aha. Siz yozganmisiz shuni? Shuni men yozganman. Voy. Bu joyni mana bu joyni. O'ynatamiz qizchani. Bu joyni mana bu joyni. Eshitganmisiz? Eshitganman. Shuni men yozganman. Mashhur mashhur so'zlarni yozaman. Shu yozgan odamni ko'rsam bir tufliman degan edim. Niyatim bor. Ko'z tegmasin. Mana qani eshiting. Qachon qo'rqdingmi? Qurban qachon qo'rqdingmi? Tashvaq qachon qo'rqdingmi? Men yozganman shuni. Shuniyam siz yozganmisiz. Voy, siz yozilganlarni yozar ekansiz-da. Ha, bu she'r ham yozadi, meni ham ustimdan yozganman. Eng mashhur so'zlarni men yozaman. Ozodbek Nazarbekovga ham yozganman. Qaysi qo'shig'ini? Dunyoga keldikmi biling endi do'stlar? Ikkita tufligi bor erkak kishida. Shunaqa she'r yozganmisiz? Mana yoshlar bilan ham ijod qilaman. Mana eshitib ko'ring. Yomon baribir yomondi. Tuman baribir tumandi. Umon baribir umondi. Ashuni ham men yozganman. Yoshligimdan o'zim men she'riyatga qiziqaman. Yoshligimda yozgan she'rim bor. Birinchi yozgan she'rimni o'qib beraman sizga, eshitib ko'ring. Mana. Nonni nanna teridim. Kalishni vanna teridim. Yumshoq non qolib yerda kesaklarni yeridim. Yoshligimda ko'rmagansiz-ku meni. Vitamin yetishmagan ekan-da yoshligingizda ham ancha vitamin yetishmagan ekan-a. Yoshligimdami? Shakar bola bo'lganman. Shakar deysizmi? Shakar bola bo'lganman. Shakar bola bo'lganman. Mashib bitta ko'rgan odam bor-u, shirinligimdan bo'g'ib o'ldirib qo'ygis kelardi. Sizdan bitta iltimosim bor, mendan ko'p san'atkorlar xo'sh qochib yuribdi-da. Ozodbek Nazarbekov 48400 so'm qarz. Munisa Rizayeva 37000 qarz. Alisher Fayz 23300 so'm qarz. Jami qancha bo'ldi? Hammasi 201000 qarz. 200000. Men shu 200000ni sizga beraman-da, siz ularni qidirib yurmang, xo'pmi? Maylimi? Men kitob chiqarmoqchi edim. Men sizga yana 200000 qo'shib beraman, siz umuman she'riyatdan voz keching. Men demin she'r yozmasam ko'p pul ishlayotganman de. To'ppa to'g'ri. To'ppa to'g'ri. Qani bo'lmasa o'tiring, keling, joylashing. Rahmat. Shoir zamon, qani marhamat, o'tiring, o'tiring.